Hurmatli ayollar, nimaga shunaqasilar? O'zlaringizga qulay bo'lgan variantni haqiqat bo'lib chiqishi uchun hamma narsaga tayyorsizlar. Вот qayoqdagi bir kosmetologiyaga aloqasi bo'lmagan blogerlarmi, bir nima kimlarni manga videosini tashlaysizlar. Angelina opa, SPF zarar ekan-ku, SPFni foydasi yo'q ekan-ku, SPF yuzga battar dog' tushirar ekan-ku deydigan videolarini tashlaysizlar. Lekin ichlaringizdan bilasizlar-ku, что bu haqiqat emas. SPF siz yursa nabarot yuzga dog' tushadi, ajin tushadi, yuz qurib ketadi, qizarib ketadi. Bu narsani o'zlaringiz ichlaringizdan bilasizlar. Lekin mana shu SPF dan tejaladigan pulni bilmayman nima qilmoqchisizlar. Kiyim olasizlarmi yoki borib bir ikki marta o'tirib shashlik yemoqchimisizlar? Qizlar, SPF siz yurish bu zarar. Gap tamom va salom. SPF surish shart, quyoshdan yuzni himoya qilish shart. Quyoshdan himoya qiluvchi krem bu bizni badanimizdagi kiyim bilan barobar. Bu yuzni kiyimi. Shu uchun har doim o'zingizga yaxshi SPFlarni, yaxshi kremlarni ravo ko'ring. Agar istasangiz pul topasiz.